Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Мана бу азыр яна оша санат теориядамыз, мана бу курнып турган фитнес, яни хаммам, бассейн шунга барган окшаган жайлашкан. Мен бу санат теорияга кандай келип калдым деп сурайдыганларга жооп айтарганмын. Камбагал бир нерсе алса, кайрадан алдың, бойлар айтса, алса, ар кандай нерсе алса хам мубарак болсун дейдиганларга бир жооп хам болуп калсын, бу жооп тек болсун. Яни мен буну оглум алып берди. Oğlumga esa mana biz bilan hamkorlik qilib ishlayotgan Xitoylik asbob uskuna avtomobillar uchun zamonaviy asbob uskunalar ishlab chiqaradigan nima sovg'a qilgan ekan. Sovg'a qilishiga sabablardan biri nima bo'ldi desangiz, nima bo'lgan desangiz, bu bizni O'zbekiston uchun kerak bo'lgan asbob uskunalarni qay biri zarurligi va qay yaratilgan asbob uskunalarning bizga hozir eng zamonaviylarini o'sha talabga, zamon talabiga zarur bo'ladigan asboblarni elektromobil va boshqa turbo va boshqa avtomobillarga yetukli asboblar kerakligi haqida ularga bilan kelishuv asosida ularga yo'l yo'riq ko'rsatib turganligi uchun mana bu hozir bizdan Scanmatic va Comblodr bilan doimiy birga hamkorlikda ishlagan edik. Ularning esa zamonaga qarab hech qanday o'zgarishlar kiritishgani yo'q. Shu sababli ulardan ilg'orroq, ulardan mukammalroq asbob-uskunalar izlashga majbur bo'ldik va ular nihoyat yo'lini topdik. Bu Xitoy Tenikar kompaniyasi bilan o'zbek bog'lanib, shu olari orqali biz bu narga yetkazdik. Xitoy nimalari bo'lsa bizga ancha yordam berganligi uchun sababli o'g'limga shularni sovg'a qilishdi. Menga esa o'g'lim sovg'a qildi. Alloh taolo har bir banday mu'minga shunaqangi mu'min qobil yaxshi farzand ato qilishini so'rab qolaman Allohdan. Ammo salomat bo'linglar. Birodar azizlar, o'sha biz Ganjli shahriga sayohat qildik. Bu yerdagi shu ko'llarni, ajoyib bir haliga ziyorat qiladigan joylarni, ularning uchun aziz va muhim bo'lgan 6-chi imom qabrini ham ko'rdik. Shu bilan birgalikda Nizomiddin Ganjaviyning ham nimalarini ziyorat qildik. Maqbaralarni Nizomiddin kim bo'lgan edilar? Bu kishi buyuk kitoblardan bo'lmiş, butun dunyo tan olgan meros, oltin meros deb tan olingan kitoblar 5ta Xamsa kitobini yozuvchilari yozgan edilar muallifi. Bu kitobning tarjimoni tarjima qilib bizga yetkazgan buyuk bobomiz Alisher Navoiy bo'lar ham bu haqda juda ko'p yozadilar. Zorlarlarla mana shu bakon aylanar ekan, ularning ham asosiy nimalari dehqonchiligi, bularni neft ekan, neft bilan mahsulotlar ekan. Hozirga qadar ularning ham ularni minish yonilg'i nimalari nima ekan, benzin vasallarga, ularda gaz yo'q. Hozir Jigulilar ham, Moskvichlar ham bor ekan. Ular o'z yurishibdi, minib yurishibdi bular. Juda bir chiroyli holatda. Orqasida esa qanday gaz balonlari yo'q ekan. Xuddi bir orqaga Soyuz partiya qatgandek bo'ldim desam ham bo'laveradi. Ular ajoyib xalq ekan. Xushmuomala, xushvaqt. Demak, bizni prezidentimiz ham noto'g'ri harakat qilmagan ekanlar, chunki bularga berilgan shu juda katta Qorabog'ga berilgan juda bir yordam sifatda qurilgan maktab ham biz xohlasak xohlamasak da o'zbek bular bilan bog'liq ekanligimizni, ularga tarixi bilan bog'liq ekanligimizni biz ham unutmasligimiz kerak ekan. Ularga qurib maktab qurib berib juda chiroyli, juda bir yaxshi ish qilgan ekanlar. Buni tarixda albatta bular hammasi qoladi. Juda bir kerakli bo'lgan vaqt narsalar ekan bular ham. Assalomu alaykum. Kommentariyada o'z nimalarningizni yozib qoldirasiz degan umid qilaman.